Quvnoq chol bilan kampir juda ham ahil, inoq yashashar ekan. Lekin ularni bittagina farzandlari yo'q ekan. Kampir bundan judayam, judayam xafa bo'lar ekan. Chol, siz mazza qilib o'ynayverasiz, o'ynayverasiz. Qani endi bizani ham bitta shiringina, shiringina qizalog'imiz bo'lsa edi. Kampir, nega xafa bo'lasan? Yangi yil yaqin, xursand bo'lsangchi, o'yna undan ko'ra. Yo'q, men ham bittagina qizimiz bo'lishini xohlayman. Shu kuni rosa ham qalin qor yog'ibdi. Keling. Voy, qorlarni qarang. Qarang, judayam qor yog'yapti. Qorlarni qarang. Voy, qorlarni qarang. Keling, qor qiz yasaymiz. Kampir. Chol bilan kampir o'ylay o'ylay o'zlariga bitta qizaloqni yasamoqchi bo'lishibdi. Voy, judayam sovib ketdi, chol. Kampir, muzlab ketdim. Yur, uyga kirib issiq issiq choy ichib chiqaylik.